Assalomu alaykum. Usta Bahodirjon jamoasi yana bir darvoza ustanovka jarayonini to'liq tugatdi. Biz Namangan viloyati Mingbuloq tumani Gultepa qishlog'idamiz. Navbatdagi darvozamiz ustanovka jarayoni tugatildi. Darvozamiz haqida ma'lumot to'liq berib o'tamiz. Ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, darvozamiz 2 qavatli, shumkali, shovqin chiqarmaydigan, idealniy, tepalari 8 ga 6 to'rlik stenkada, listlarning qalinligi 2 lik stenkada, ochilib bekishlari eshiklarigacha idealniy. Eshikda orqa taraflari, darvozaning orqa taraflari tekis holda, hech qanday minsiz bo'lgan darvoza 90 gradusga ochilib yopiladi. Ochilib yopilishlarini bitta ko'rishingiz mumkin. Ochilib yopilishlari, shovqin chiqarmasligi, hammasini ko'rdilar. Mana ochilib yopilishlarda ham muammo yo'q. Juda ham chiroyli ochilib yopiladi. Profillarning qalinligi 1.7 stenkada, listlarning qalinligi 2 lik, ichlari steklovatam bilan shumka qilingan, shovqin chiqarmaydi. Eshiklarda ham shovqin chiqarmaydi. Zamoklarning ham 5 yilgacha garantiyasi bor. Darvozaning qalinligiga keladigan bo'lsak, ikki tomondan 2 lik listda qoplangan, o'rtasi to'liq shumka bo'lgan, shovqin chiqarmaydigan fasonlarda. Darvozamiz ochilish jarayoni xuddi shunday 90 gradusga ochiladi. Ochilib yopilishda muammo yo'q, juda ham yengil. Darvozamiz hattoki bir qo'lda ham ochib bekita olasiz. Darvozamiz arqa fonlari, oldi fonlari uyga yarashgan, tepadagi patologlarga mos keladigan qilib yasalgan. Ochilib yopilishlarda muammo yo'q. Sentr zamoklar qo'yilgan. Hamma yo'g'i idealniy full holatda. Darvozaning ochilib yopilishi narxlari kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilarsizlar, narxini ham aytib o'taman. To'xtatib turing. Eshiklariga zubr zamoklar qo'yib berilgan. Zamoklar ham zubr. Zamoklarga 5 yilga garantiya, kraskalarga 5 yil garantiya. Ochilib yopilishlarda shovqin chiqarmaslik relslariga 15 yil garantiya. Narxi 1.650.000 so'm. Kimga qiziq bo'lsa, kimga yoqqan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Olib borib, eltib O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati bepul.